Steve Jobs bundan bir necha yil oldingi intervyusida shunday degan. Bu millatni va davlatni rivojlantirish uchun shunchaki insonlarga dasturlashni o'rgating. Assalomu alaykum. Men Elmurodov Javohir. Hozirda Uzcard kompaniyasida webbackend developer sifatida ishlayman. Dasturlashga kirib kelishim avvalambor universitet kirishim bilan boshlangan. Toshkent Axborot texnologiyalari universiteti kompyuter injiniering fakultetini tugatganman. Universitetga kirganimda birinchi kursda C++ darsi o'tilgan. Keyin ikkinchi kursga o'tganimda personal development process'ga kelganman. Shaxsan otlaganman, o'zlar bilan gaplashganman. Shaxsan o'zlaridan web full stack kurslarni o'rganganman. 9 oy mobaynida kursni o'qib, kursni muvaffaqiyatli tugatganimdan so'ng bir necha oy kursni muvaffaqiyatli tugatgan o'rtoqlarim bilan startaplar qilganmiz, bir nechta startaplar va shu startaplarda oshirgan bilim va ko'nikmalarimiz bilan data site firmasiga ishga kirganman va bir muddat u yoqda kpi.com saytida razrabochik bo'lib ishlab, keyin Uzcardga kelganman va hozirgacha Uzcardda faoliyatimni olib boraman. Hozirgi kunda bir nechta proyektlar ustida ishlayapmiz va bir nechta proyektlarimiz productionda. Ulardan elektron task management CRM sistemamiz bor. U ishchilarning samaradorligini oshirish uchun ishlatiladigan sistema. HubStaff yaqinda releasega chiqqan produktimiz bor. U HubStaff onlayn ishlaydigan ishchilarni aktivnostini hisoblab, qanaqa effekt bilan ishlayapti. Masalan, kunning qaysi qismida zo'r ishlayapti, qaysi qismida kam ishlayapti, mana shularni real time'da monitoring qilish uchun foydalaniladi. Shunga o'xshagan yana bir qancha proyektlarimiz bor. Nima uchun Python'ni o'rganish kerak? Ikkita asosiy sabab bor Python'ni o'rganishga. Birinchisi, dasturlashga endi kirib kelgan o'rganuvchilar uchun Python tili juda ham oson sintaksisni sizga taklif qiladi. Ikkinchi asosiy sababi use of versatility degan tushuncha juda ham yaxshi, ya'ni foydalanish sohalari juda ham ko'p. Bular internet servisda foydalaniladi, avtomatlashtirishda, web sohasida foydalaniladi va hozirgi kunda Python'ni eng mashhur qilib yuborgan sohalardan science va artificial intelligence yo'nalishlaridir. Python bu kelajak dasturlash tili. Dasturlashga endi kirib kelgan va hali qaysi bir dasturlash tilini tanlasam ekan deb o'ylanib yurgan insonlar uchun Python tilini o'rganishni maslahat beraman.